Xudo xohlasa, faqat laykni bosib turib, kommentariyani qoldirishadi, kanalga obuna bo'lib qo'yishadi. Vodiy bo'ylab Toshkentga доставка si bor. Xudo xohlasa, Toshkentda u yoqqa kelishilgan holatda qilib beramiz. 3 million 900 ming so'mdan. Ketdi. Laykni ayamay bosadigan joyi. Magaki bugun, xudo xohlasa, narxi o'ziga yarasha yengil bo'ladi. 5 dona yemoq ichmoq sog'ligi o'sha gap. O'ta zo'r. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, akalar. Bugungi videoda o'tkazib yuborish yo'q. Manki sizlarga mana bunaqa toza naslli zo'ridan haqiqiy maza qilib, akalar, bugungi, xudo xohlasa, sizlarga mana bunaqa qisqa qilib, chiroyli, mazmunli, ajoyib video bo'ladi. Xudo xohlasa, mana bunaqa toza naslli, bunaqa yuzlari o'ta kelishgan joyidan zo'ridan topib qo'yganmiz. Biz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, arzonchilar o'qituvchilar qishlog'i Ikrom yana Qodirxon, arzonchi tushibsiz. Assalomu qo'y alaykum, fermasi. Hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, mana sizlarga 3-4 parta qo'ylarimiz bor. Xudo xohlasa, layklarni bosib, oxirgida ko'rib tursalar ham qo'ylardi. Bombalari chiqadi, narxlari, xudo xohlasa, qulay bo'ladi. Internetda ko'ryap turgan osmondagi narxlar bo'lmaydi inshaalloh. Xudo xohlasa, qo'ylarimiz o'ziga yarasha narxlari bo'ladi. Ko'rasizlar, baho berasizlar. Layklarni bosib, tasirlatib turinglar, qo'ylarni обзор ni qilib videolarni ko'rsatamiz. Necha parta Narx chiqadi? bahosari bo'ladi. Xudo xohlasa, 3-4 parcha chiqadi, xudo xohlasa. 3-4 parta yengil, Aha, xudo yengil. xohlasa. Bu yerda Obunachilar, soni mana. 5 dona. 5 dona Ozgina o'zi ozgina bo'yliqlari chiroyli qizarib bo'ladi. yotibdi, mana jonivor. Beshalasi ham bo'g'oq. Yegan beshalasi ham bo'g'oz. Yoshlari qanaqa? Birinchi Yoshlar, parta. yosh oilalar ikki donasi birinchi qoringa bo'g'oz, uch donasi ikkinchi qoringa bo'g'oz. Ikki tish, to'rt tish demak. Ikki tish, to'rt tish, ha. U Xotirjam- to'rt tishga ham, to'rt borganda ham tishga ko'rib olishaveradi. Ha, borganda ham ko'rib olishaveradi. Behijolat. O uch, to'rt tish deganlarimiz ham endi chiqaryapti ularni. Endi chiqaryapti jonivor, lekin toza Qirg'izistonda haqiqiy bunaqa naslbop qo'ylari. Ranglarini To'rt dona. ko'ryapsiz, Qodirxon? To'rt dona sariq, bitta oq bo'risidan bor ekan. Ha. Bir joyga ta, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, bir joyga sotiladi ular. Chiroyli qilib доставка qilib yetkazib berasiz, ha? Inshaalloh, xudo xohlasa, yetkazib beraman. Qodirxon, videolarda orada ko'rib tursa, hamma qo'ylarim zo'r chiqadi. Bexotirjam telefon qilaveradilar bunga. Xudo xohlasa, 25 soat telefonimiz yoniqda turadi. Aloqa chiqarishadi. U kelaman, ovora bo'lib o'tirishmas, xudo xohlasa. Shuni telefon qilishadi, videomiz shuni mana shu videoni ko'ryapti turgan yerda oq yoqatibdimi yoki bitta boshqasi qadam to'xtatib turib, shuni skrinshot qilib turib, Telegramdan, WhatsAppdan tashlasa, alohida videolarga qilib beraman. Beshalasini olganga tezroq ish bitadi, xudo xohlasa. Beshalasini olganga ish ham tez bitadi. Endi xudo bunday xohlasa, narsa bo'lyapti, yetkazib beraman. Kelguncha ko'p yer sotilib ketyapti. O'shaning Ha, uchun kelib endi o'tirishmas, ovora shu, bo'lib deyapsiz-da. shunaqa. Bayga kelganda, masalan, ikki uchta xaridorlar bunday haligi bo'lib qolyapti. Kirgan odamni biz ham hali nima desa bo'ladi? Quruq qaytkazmaymiz imkon boricha. Xudo xohlasa, xonadonimga kelgan odam quruq qaytmaydi. Endi kelguncha kelsa-yu, именно boshqa xaridor kelib qolsa, yo'q, sotinman deb bo'lmaydi-da, bu yerda qo'ydi endi. Shunaqa. O'shaning uchun baraka olib qo'yilib, xudo xohlasa, hali zakratalik qilamiz, buni yetkazib beraman. Bexotirjam Bundan telefon qilishadi. Tezroq telefon qilib jo'natib yubor desa, tezroq jo'natib berasiz. Shunday telefon qilishadi, shunday aloqa chiqaman, shofyorlar tayyor bo'lsa, narsa shu vaqtida на chiqarib beraman. Bo'ldi. Xo'p, akalar, bo'lmasam laykni ayamay bosadigan joyi. Magaki bugun, xudo xohlasa, narxi o'ziga yarasha yengil bo'ladi. 5 dona yemoq ichmoq sog'ligi o'sha gap. O'ta zo'r. Maza qilib boqishadi inshaalloh. Xudo xohlasa, Hammasi bir hafta garantiya yemoq ichmoqqa, joni Allohdan. Bu qorinlar o'zi naq bo'g'oz emas, qorinlar Xudo bilinib xohlasa, yotibdi jonivorlar. Bu videoda tas bo'ladigan qilaylik, keyingi partiyalarga o'taylik. Nechi puldan? Like bosishadi, kommentariyani qoldirishadi, kanalga obuna bo'lishadi inshaalloh. Olib qochib o'tiribmiz. Tas aytamiz. 62 dan berishadi, shuni yetkazib beraman men. 6 da. O, yo'q, 6 dan emas, Qodirxon, men senga aytdim-a. U uyda, bu uyda bo'lmaydi. Shuni aytaman, bo'ladi. 62 dan berishadi. Endi hamma yerda ham sunnatga, xayriga chiroyli qilib o'tib beriladi. Sizda ham bo'lsa, bo'pti, 61 da tamom. Bor aka, xudo xohlasa, yetkazib beraman. Dastlabki Dastlabki vodiy bo'ylab Toshkentgacha qilib beraman inshaalloh. Bor aka. Tanlab olishga 100 ming, 200 ming nari berisi bor. 100 ming, 200 ming nari berisi bor. Xudo xohlasa, tezlatib aloqa chiqarasizlar. Ey, bo'lsa halqa bo'lsin, telefon qilishadi, sunnatiga o'tib berasiz. Bor Oldi aka. Gap aytganingizdan bo'lmaydi. Xudo xohlasa. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Xudo xohlasa, Biz qilib beramiz. Narxlari arzon bo'ldi. Obunachilarimiz. Video syomka so'raganga tashlab berasiz, Tashlab обязательно. beramiz. Bo'ldi. WhatsAppdanmi, Telegramdanmi, Instagramdan desa, Instagramdan ham tashlab beraveramiz. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Xudo xohlasa, tezlatib aloqa chiqarasizlar. Musofirda akalarimiz bo'lsa, musofirdagilar ham aloqa chiqaradi. Chiroyli qilib beradilar. Xotirjam. Musofirdagilarga Tushmasin, xudo xohlasa. Xudo xohlasa yanada chiroyli qilib berasiz. Tindirib beramiz inshaalloh. Bo'ldi. Keyingi partiyalar. Ketdik bo'lmasa keyingisiga. Xo'p, akalar, ikkinchi partiyamizga bunaqa qo'ydi noyobi, haqiqiy tozasi, bu yuzlarini, chunlarini, jonivor dumbarasizlarga e'tibor berib qo'yinglar. To'qli variantdan so'raganlarga 6 dona aka. Mo qarang. Mashalloh, akalar, bunaqa qo'ydi, baqqan sari baqqan keladi, haqiqiy miyalar dam oladi. Buni baxsan kasalliklar yo'qolib ketadi-da, jonivor. Yosh oila bo'lib chiqadi, ajrab, sekin yosh oilalar 3-4 so'm orttiraydi. O'shalarga tashlab qo'ygan tavsiya qiladigan variantida. Xudo xohlasa hammasi zo'r. Xudo Lekin xohlasa. buni dumbarazizlari o'ziga yarasha. Ha, xudo xohlasa zo'r. Buni toza kashta variantida. Akalar, 6 dona yosh oilaga qanaqa buni aka? Yosh oilalari 6-7 oylik, Qodirxon. 6-7 oylik mana. Chiroyli variantda. Bo'ylarini nechaga beramiz aka? Buni? Bo'ylarini Endi baribir 75 ham qo'zim. chiqadi, 70 plyusga berib yorib qo'yaylik bizga. 70 plyus. Xudo xohlasa maza qilib boqishadi mana. Akalar, lekin qo'ylar juda chor jonivorlar. Bu sifatlariga bittadan bahoni berib ko'rasiz. Xudo xohlasa narxi ham barrag'o'zini pulida bo'ladi deyapsiz. O'zini bo'lda bo'ladi, Xudodirxon. Xudo xohlasa narxlarni bomba qilamiz. Ertaga buni desertdan Jonivor. qo'ylari xudo xohlasa chiqaryapmiz. Bu orqa rezlarni ko'ring. Hammasi lekin sifatlari bitta toza Edilboy bor ekan ha. Ha, xudo xohlasa. Monolar toza Quloqlarini kashtan ko'ring, variant. quloqlarini, Kashtan mana qo'y shular boqaman quloqlarini deganlarga mana qarang, jonivor. 6-7 oylik qo'ylardi. Aka, bu hammasini optimaga narxini qo'ying. Past bomba qilaylik. Video keyingi partiyalar Qodirxon bor. 6 tanasini bir joyga olaman degan odamga 4 200 000 so'mdan beramiz. O'tib berasizmi? Qanchadan o'tib beray? 4 milliondan. Qodirxon, bombani mendan olsin. Siz aytganingizdan ham kam bo'ladi. 3 900 dan baraka. 3 million Bir joy. 900 dan. Like ayamay Like lekin bu Men har doim aytaman-ku. Ko'rib olaman men, xudo xohlasa. Like Like ayamay gun bilatishadi, xudo xohlasa. Faqat like bosib turib kommentariyani qoldirishadi, kanalga obuna bo'lib qo'yishadi. Vodiy bo'ylab Toshkentga dostavkasi va xudo xohlasa Toshkentda u yoqqa kelishilgan holatda qilib beramiz. 3 million 900 ming so'mdan. ketdi. Ketdi bomba. Xudo xohlasa video syomka tashlab berasiz обязательно. Chiroyli qilib inshaalloh obunachilar xursand qilasiz. Bu qo'ylar lekin eti ham haqiqatan semiz jonivorlar. Xudo xohlasa. Yemini yeb turgan joyida. Yem yeb turgan qo'ylar. Eti semiz o'ziga yarasha. Bo'lmasam akalar, biz keyingi partiyalarga telefon qilib aloqa ko'rasizlar. Lekin bundaqa qoni tozasi kamdan kam. Uchinchi partiyaga akalar mana bundaqa go'zalidan, zo'ridan, haqiqiy baqqan sari baqib kelib, miyalari damaveradigan variantda. Toza hisori variantdan akana. Qodirxon soni 10 dona. 10 dona. Bizniki pastdan tepaga yuramiz. Qodirxon qo'ylar narxi bo'yicha ko'rsatindi. Yosh o'ylovlari birinchi, ikkinchi qorin, uchinchi qoringa bir ikkitasi bor xolos. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa bitta ikkitasi bor xolos. Mana jonivor. Hammasi o'zi bo'ladi. Yelinlarni qaranglar, jonivorlar, yelinlar solgan. Toza hisori. Toza hisori. 10 dona dedingizsa, yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Yeb ichanlarga bir hafta garantiyasi bor. Maza qilib boqishadi. Ha. Qo'ylar udor xudo xohlasa. Hammasiga Bo'g'oz. kraskalar, bo'g'oz hammasi. Kraskalar sepib, chiroyli qilib qo'ygan ekanlar. Taglarini ko'rsating Qodirxon, taglarini mo'yma Buni qo'ylar. aka bitta ikkita so'raganga ham sotilaveradi. Bitta ikkita qo'y. Menga desa Qodirxon, ikki kishi bittani sotib olsin, ikki kishi bittani. Sotilaveradi. Chiroyli qilib, xudo xohlasa xursand qilasiz obunachilar. Inshaalloh xudo xohlasa. Borgan sari. Jonivor. Maza qilishadi inshaalloh obunachilar, lekin buni qo'ylarni qaranglar, yomon narsa emas. Hammasi bir-biridan go'zal. Xudo xohlasa. Ha. Inshaalloh narxi ham yengil bo'ladi deyapsiz. Nechi puldan aka? Narxini endi nechi puldan qo'yay? O'zingiz bilib, chiroyli qilib. 6 800 dan qo'yib beraman-da Qodirxon. Ikrom aka, chiroyli qilib narxni bomba qiling aka. Bo'lsa xalqqa bo'lsin. Qodirxon, Bundan именно mana shu ko'rib o'tirgan odam like bosmayapti-da. Ashlar like bosonlar. Hoji aka ekanlar, xudo xohlasa like bosib kommentariyaga bitta chiroyli kommentariyani bildiradilar. Kommentariyasiga laykiga obunasi qo'ng'iroqchani chalib qo'ysalar 64 dan qilib beraman. Ketdi. 6 400 dan. Tushmagani bo'lsa kerak. 6 400 dan. Xudo xohlasa hammasini olganga. Hisoblab ko'rsinlar, men birdaniga 10 ta qo'yib 4 million tushmardim. 4 million. Ye. Ye. Mana. Obunachilar, narxi lekin bomba bo'lib ketdi-yu. Bu yog'i endi nima deysizlar? So'rag'ani uyaltiradigan qilib berdimmi Qodirxon? Bo'ldi, telefon qilsa, opti mayli, sunnatiga o'tib berasiz. Bir Sunnatiga million ham sazam o'taman, o'tmasinchi bor baraka, bo'ldi Qodir. mana. Qodirxon, Yuzlaridan siz bir obunachilaringiz bo'lsin. Basharalarni ko'rsataman, hammalarini. Voy, Bashalar mashalloh, akalar, hammasi. Video syomka tashlab berasiz. Video Bitta olisham, syomkani ikkita yana olisham. takrorlayman. Mana shu holatda shuni to'xtatadilar videoni. Именно mana shu qo'yingni bitta videosi kerak deysa, shuni tashlab beramiz. 10 taxni olaman, video qilib tashlab ber desa ham tashlab berasiz. Tashlab beramiz, tashlab Bo'ldi, beramiz. gap so'z yo'q. Xudo xohlasa. Inshaalloh chiroyli qilib yetkazib beradilar akalar. Ovora Tezlatib bo'lib aloqa baraka, chiqadi. yo'lga chiqib o'tirmanglar, bozorga chiqib o'tirmanglar, hoji akalar. Shuni telefon qiladilar, videolarni tashlaymiz, obdan Qo'yib ma'lumotlarni ishonasiz. beramiz. Xudo xohlasa shuni eshiklariga tagiga yetkazib boramiz. Ja katta odam bo'lsalar, hurmatlarda kerak bo'lsa, aqllariga qamaban beramiz. Qo'ralariga, ya. Qo'ralariga qamaban beramiz. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Qani, ko'rsat. Inshaalloh narxi yengil oldi, obunachilar tezlatib aloqa chiqarasizlar, bo'lmasam keyingi partiya. Keyingi partiyaga ketib qoldilar, xudo xohlasa. Xo'p, akalar, bo'lmasam oxiriga so'nggisiga 14 dona. 14 dona Muharram aka toza hisori chiroyli variantda. Inshaalloh maza qilib boqishadi. Buni qarang, rangi tiniqlari. Boqqan sari boqqan keladi, mana bular toza hisori, hammasi bo'g'oza bular ham aka. Hammasi bo'g'oz, xudo xohlasa, naq, Qodirxon. Xudo xohlasa hammasi naq. Inshaalloh Yoshlari hammasi. Qanaqa? Yoshlari birinchi, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Birinchi, ikkinchi qorin. Qo'zilari ham bor ichida ikkita. Qo'zilari ham bor. Hali tish yormagani ham ko'p jonivor. Mana shular o'zi qo'ziga o'xshayapti jonivor. Telefon qilganga bitta ikkitani tishini ochib, video syomkasini qilib, chiroyli ko'rsataverasiz. Xursand qilasiz obunachilarni. Xudo xohlasa, xursand bo'lishadi qo'ylarni ko'rganda. Xursand bo'lishadi Qo'ylari ham inshaalloh. vahshiy qulay, narxlari ham. Narxlari ham inshaalloh qulay. Necha dona bayda? Soni 14 dona. 14 bosh. Bir hafta garantiya bor. Joni Allohdan, xudo xohlasa. Joniga garantiya bermaymiz. Bemalol baqalay qilib qolishaveradi. Доставка larni Toshkentgacha qilib beramiz. Vodiy bo'ylab bor. Hammasini olganga Samarqandgacha ham ketaveradi. Hammasini olganga Samarqandgacha ham qilib beraveramiz. Inshaalloh, xudo Narxi? xohlasa, kelishilgan holatda. Narxlarini 5 700 000 so'mdan qilib beraman. Tushib berasizmi o'zimiz bilib chiroyli qilib. Xursand bo'lib qolsinchi, endi 5 700 ham So'ramaysiz, emas. xudo xohlasa, obunachilar bilan qolganini o'zini biz gaplashib olamiz. 5 400 000 so'mdan оптом narxini xudo xohlasa qilib beramiz. 5 400 ming. O'tib ber deysiz telefonda yana. Telefon qilishaversa 100 ming, 200 ming so'm nari berib xudo xohlasa. Sunnatiga. Ha. Xudo xohlasa chiroyli qilib kelishtirib berasiz. Dona bo'y olganga плюс минус boradi. Dona bo'yi olganga 100 ming, 200 ming so'm плюс минус i bor. Bugunga shularmi aka? Xudo xohlasa bor yana partiya. Bugunga shular ha. Xudo xohlasa bunga shular qoldiran. Inshaalloh kamroq obuna bo'lib, laykni bosib tursin, hali xudo xohlasa bunaqalarda ko'p chiqadi. Soni serob inshaalloh. Aloqa chiqishaveradi. Aloqa chiqishaveradi. Bugunga shular. Tamom. Layklarni bosib dirsillatib turishadi xudo xohlasa. Tamom.